Pochta olib ketdingizmi? Mana Mashrab akam O'zi qolgan poketda. 1,5 kiloligini ushlar mana sazan. Jonivor sho'rligini qarang. Mashrab akam 1,5 kiloligini ushlar mana. Baxtiyor akani ko'lda. Bu o'rtachasi, yani 3,5 kiloligi bor, 2,5 kiloligi bor. Men ushlab turing, bitta syomka qo'ling. Mashrab aka balig'ingizni, собственно balig'ingizni. YouTube'ga chiqadi bu. Mashrab aka muborak bo'lsin aka. Xulla bo'lsin, sizlarga ham bo'lsin. Bo'lsin aka. Bardavom bo'lsin ovingiz aka, omad yana. Juplang endi buni aka, juplang. Xohlasa mana. Tortyapti. Mashrab akamni hozir eng gigantini ushiradi, gigantini ushadi hozir. Eng zo'ri. Qolganlar, ha. Eng zo'r. Qolganlari 1 kilo, 1 kilo 200, 800 gram shunaqa chiqib turadi. Shu. Kattalari bor ekan, значит, 3,5 kiloligi ham bor deyapti. Kelaveringlar. Kelaverasizlar, ovchilar, kelaverasizlar.